Endi e'tiboringizni yurtimiz ob-havosiga oid ma'lumotlarga qaratmoqchimiz. O'zgidromet xabariga ko'ra, 29 noyabrdan 1 dekabrgacha mamlakatimizning ko'plab hududlarida yomg'ir yog'ib, ba'zi joylarda qorga aylanishi mumkin. Shimoliy hududlarda harorat kechasi 0 dan -2 daraja sovuqqacha tushish ehtimoli bor. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kuzatiladi. 29-30 noyabr kunlari kuchli bo'lishi hamda ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 29 noyabrda kechasi va kunduzi 2-7 daraja iliq. 30 noyabrda kechasi va kunduzi 0-5 daraja iliq. 1 dekabrda kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'lishi ehtimoli bor.